21-oktyabr til bayrami. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun. Barchangizga bayram muborak bo'lsin. Yo'lchi Ro'ziyev, "O'zbek tilim" she'ri. Tug'ilgandan har bir inson o'z tilida bo'zlaydi. O'z tili ta'rifin turfa makonu manzildan izlaydi. Til bor millatlarni e'tiroflab yetti olam sizlaydi. "O'zbek tilim jonu dilim", deya bobom so'zlaydi. Vaqt o'tar, yillar o'tar, tillar hech ham o'lmaydi. Til bilganlar dunyo kezib, har go'shada bo'ylaydi. O'z tilida ravon, aniq she'ru qo'shiq kuylaydi. "O'zbek tilim jonu dilim", deya onam so'zlaydi. Aytolmas yurak, aql istagi tilda bo'lar namoyon. Tili bilan har bir inson aytar so'zin, qilar bayon. Shirin so'zlab dunyolarni qilishar lolu hayron. "O'zbek tilim jonu dilim", deya bolam so'zlaydi.